salom sizlar bilan o'zimcha yo'ldashev ushbu videoda men sizlarga qanday qilib ekonomik kalendardan foydalanishni va kun davomidagi yangiliklarni aniq vaqtini va nimaga doirligini aniq ma'lumot olishni ko'rsatib o'taman demak buning uchun biz shunchaki brauzerdan foydalansak bo'ladi brauzerga ekonomik kalendar deb qidiramiz avvalo ekonomik kalendar deb qidirsangiz mana bunday chiqadi o'zi E investing tochka com saytidan olganimiz ma'qul ya'ni mana investing tochka com saytida ekonomik kalendar degan bo'limini o'zi chiqaryapti ustiga bosamiz mana ochildi xuddi shu bo'limni brauzeringizda закладка qilib qo'ysangiz bo'ladi mana bu yulduzchani bosish orqali shunda keyingi safar qiynalmaysiz menyuga o'tasiz zaklадкаga o'tasiz va mana bu yerda mana ekonomik kalendar chiqib turadi shu yerdan shunday bosib turib bu yerga osongina o'tishingiz mumkin bo'ladi ho'p endi kirganimizdan keyin qiladigan birinchi ishimiz nima bo'ladi e eng avvalo biz soatni sozlashimiz kerak soatni sozlash uchun mana bu tepa qismida mana soatni ko'rsatgan va gmt minus to'rt turibdi mana shuni gmt plus beshga ke o'zgartirishimiz kerak ustiga bosamiz va mana turli davlatlar chiqadi mana bunday pastga tushirsak mana gmt plus bir ikki mana shu yerdan gmt plyus beshgacha topamiz mana gmt plus besh yekaterinburg karachi degan yozuvlar turibdi farqi yo'q qaysi biri bo'lsa ham birortasini tanlab qo'ysak bo'ldi gmt beshta tursa bo'ldi mana mana gmt besh karachini tanladim bo'ldi ustiga bitta bossak bo'ldi soat bizni mintaqa toshkent vaqti bilan o'zgaradi mana bizni mintaqaga o'zgaradi va yangiliklar aniq chiqadi mana yangiliklarni ko'rsatyapti mana bir o'ttizda ustidagi yangilik chiqadi falonchi falon ma'lumotda mana ko'rsatganan koreya yavoniga niga audiga xitoy yonasiga deb mana yozib qo'yibmi bunday ko'raverasiz mana aniq vaqtlarni ko'rsatgan mana a amerika sessiyasida nechida boshlanadi o'n oltida ekan ho'p o'n yettidan 17:30 yettiy o'ttizda ho'p bu yerda endi yangiliklarni o'qish yangiliklarni to'g'ri to'la tushunmaysiz lekin yangiliklar bozorga qanday qanchalik kuchli yoki kuchsiz ta'sir qilishini bilish mumkin demak bu yerda qaraymiz eng avvalo mana buqani rasmi Bu buqani rasmi bu bitta bo'lsa yangi yangilik yengil ta'sir qiladi ikkita bo'lsa o'rtacha uchta bo'ladigan bo'lsa juda kuchli tebranish o'zgarish bo'ladi bu birinchi belgi ikkinchisi yangilikni qaysi nimaga ta'siri misol uchun o'n oltida dollarga doir yangilik chiqar mana ko'p ekan keyin yevroga doir demak dollarga doir yangilik bo'ladigan bo'lsa hamma dollar qatnashgan paralar oltin qatnashgan paralarga ta'sir qiladi yevroga doir yangilik bo'lsa yevroga ta'sir qiladi xuddi shunaqa misol amerika sessiyasida ko'proq dollarga doir yangiliklar chiqadi mana bu osiyo sessiyasida yienaga doir mana jpa o'nda mana ga doir yangilik chiqqan xuddi shunaqa avstraliya dollari ya'ni xuddi shu valyuta parasi qatnashganki aktivlarga ta'sir qiladi shuni bilib olsangiz bo'ldi misol uchun rublga doir yangilik chiqyapti bu yerda bu unchalik bizga muhim emas yoki mana braziliya e, nimasiga puliga doir yangilik unchalik bizga qiziq emas chunki u braziliyada bo'ladigan ma'lumot butun dunyoga unchalik katta ta'sir qilmaydi lekin bu yerda buqani rasmi uchta bo'lsa albatta yaxshigina ta'sir ko'rsatadi mana mana misol uchun soat kechki o'nda dollarga doir ikkita buqani rasmi bor rasmi bor ekan a mana bu tomondagi yangilikni mazmuni u nima bilan chiqadi plus bilanmi minus bilanmi buni unchalik ahamiyati yo'q asosiysi narx shu paytda parralla olib o'ynaydi tepaga pastga tepaga pastga o'ynaydi shuni tushunib olsak bo'ldi shuning uchun siz bozorga kirishdan avval o'sha yangilik payti emasmi o'shanga ishonch hosil qilishingiz kerak yangilik chiqishini iloji boricha mana 19.30 ka, 19 19 da ham dollarga doir qattiq yangilik bor ekan demak 19.30 to'qqiz aniq bir prash o'ynash bo'ladi siz o'sha 19.25 dan yigirma bozorga kirmay turishingiz kerak bo'ladi yangilik chiqib olgandan keyin bemalol kirsangiz bo'ladi o'shanda yo'nalishni to'g'ri topasiz bu yerda yangiliklarni mana today deb qo'ygan mana bugungisi bu siz tomorrov qilib ertangisini va yestadek qilib kechagilarni ham ko'rib olishingiz mumkin bizga asosan demak today bilan tomorrow kerak ya'ni ertangi yangiliklar nechida bo'lishini shunday qilib bilib olasiz hurmatli do'stlar mana xuddi shunday mana durup, küçüleyi, küçüleyi, koyu, ki, hama, ıı, bu filtr tugmasini bosib turib siz kuchli faqat kuchli yoki o'rtacha yangiliklarni ko'rsat deb qo'yishingiz mumkin yoki hamma kategoriyalar bo'yicha belgilab qo'yishingiz mumkin shunaqa lekin tegmaganingiz ma'qul tegmasangiz o'zi shundoq ham e, tartib bilan nimalarni ko'rsataveradi demak hurmatli do'stlar ekonomik kalendardan foydalanish mana shundan iborat unchalik bu qiyin emas siz bemalol mana shunday qilib ekonomik kalendardan yangiliklar nechida chiqishini va nechida bozorda qaysi paraga qanday e, kuchli o'zgarish bo'lishini shu yerdan bilib olishingiz mumkin ushbu ma'lumotlarga foydali bo'ldi degan umiddaman <laughs> albatta ekonomik kalendarga qarab turing bu robotlar ishlatayotganingizda bozorga kirishda va chiqishda juda ham az e'tibor uchun rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha